navbatini kutib turibdi hakim ibn hizom roziyallohu anhu aytadi rasulullohdan kunlarni birida bu imom buxoriy va muslim keltirgan hadis rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bir g'azoblarni birida bir o'lja tushadi hakim ibn hizom boradi islomga yangi kirgan payti rasulullohdan bir narsani so'radi menga berdi so'ngra yana so'radim yana berdi uchinchi bor so'rab borganimda aytdiki ey hakim dedi bu mol go'yoki bir shirin luqma shirin taomga o'xshaydi agar buni saxovat bilan iffat bilan so'raladigan bo'lsa iffat bilan olinadigan bo'lsa alloh taolo baraka beradi agar bu molni so'rashlik tama bilan dunyoga hirs bilan bo'ladigan bo'lsa bundan baraka olib qo'yiladi go'yoki yeb to'ymayotgan odamni singari bilingki berayotgan qo'l olayotgan qo'ldan baland bo'ladi shunda hakimi zm aytadi allohga qasam yo rasululloh shu kundan boshlab sizdan keyin hech kimdan biror <laughs> bir narsa so'ramayman dedi rasululloh sallallohu alayhivassalm vafot etdi abu Bakr Siddiq roziyallohu anu halifa bo'ldi ana shu urushda tushgan o'ljalardan har bitta qatnashgan jangchiga beriladigan ulushini berish uchun hakim ib hizomni chaqirib bermoqchi bo'lganda bosh Umar ibn hattob halifa bo'ldi Uzoq ham mana shu o'lha tushgan narsadan hakim ibn hizomga o'zini ulushini halol bo'lgan o'zini ulushini bermoqchi bo'lib chaqirganda hakim ih olmadi